assalomu alaykum aziz yurtdoshlar sog' salomatmisiz tirik so'zlar nomli dasturimizga xush kelibsiz bugungi ko'rsatuvimizda xudodan qo'rqish mavzusida suhbatlashishni xohlayman ushbu mavzuni yoritish inson qay darajada xudodan qo'rqish haqida gapirganidek oson emas bu kundalik hayotimizda katta rol o'ynaydi muqaddas kalomda xudodan qo'rqish donolikning boshi deb aytilgan xudodan qo'rqish tuyg'usini yo'qotganimizda donoligimizni ham yo'qotamiz donolik bizni tark etadi bugun sizlar bilan ushbu mavzuni chuqurroq mulohaza qilish uchun yeremiyo payg'ambarning hayotidan payg'ambar yashagan davr uning boshdan kechirganlari va aytgan so'zlaridan ko'pgina haqiqatlarni o'qishni payg'ambar yozib qoldirgan kitobiga murojaat qilishni xohlardim dastavval e'tiboringizni suhbatimizning asosi sifatida xudodan qo'rqmaslik natijasida kelib chiqadigan omillarga qaratmoqchiman xudodan qo'rqish deganda nimani tushunamiz xudodan qo'rqish bu bizni gunoh va fosiq ishlarga qo'l urishdan saqlab turadi xudodan qo'rqgan kishi unga hurmat ko'rsatadi isroil xalqi tarixiga nazar solsak bu mavzuda o'rnak oladigan misollar yaxshi va yomon ishlaridan xulosa qiladigan namunalar juda ko'p keyingi ko'rsatuvimizda yaxshi ishlariga ham yomon qilmishlariga ham baho berib dars olishga harakat qilamiz yeremiyo payg'ambar yashagan davrda xalq og'ir kunlarni boshdan kechirayotgan edi u xudodan haqiqatni eshitadi xudoning o'zi uni chaqirib yeremiyo seni xalqlarga payg'ambar etib tayinlayman xalqimga aytadigan so'zlaringni men beraman amr qilgan hamma gaplarimni ularga yetkazasan deb uni payg'ambarlik xizmatiga chaqiradi egamizning nazari xalqi ustida bo'lishiga qaramay ular qattiq azob uqubatda yashayotgandi chunki isroil xalqi xudoning oldida qabihliklar qilib haqiqat yo'lidan adashib barhayot xudodan yuz o'girgandilar ular butunlay shaloq yashashar shu bilan birga isroilda payg'ambar nomi bilan o'rtaga chiqqan ko'pgina soxta payg'ambarlar ham bor edi xalqni <halkna> yolg'on bashoratlari bilan aldab shohga xizmat qiladigan soxta bashoratgo'ylar ko'paygan edi ammo yeremiyo ularning hech biriga o'xshamaydi u egamizdan olgan haqiqatlarni, faqat undan olgan so'zlarini xalqqa yetkazar ularni to'g'ri yo'lga yetaklashga intilardi ularni boshiga tushishi muqarrar bo'lgan jazodan xabardor qilib payg'ambarlik qilganida hech kim uning so'zini tinglamaydi hatto shoh yirimiyoga har doim qulog'imga yoqmaydigan dilimni og'ritadigan so'zlar bilan payg'ambarlik qilasan barcha aytgan so'zlaring menga qarshi qalbimga aslo o'rnashmaydi degandi shu sabab shoh yerimiyo payg'ambarga ancha azob bergandi isroilliklar egamizning xalqi bo'lishsa-da, ko'p azob ko'rdilar misr yerida 400 yil qullikda yashashdi 400 yil ilgari isroil xalqining otalari yoqubning o'g'li yusuf orqali misr tuprog'iga kirib kelishgandi ular misrda qattiq azob chektilar. og'ir mehnat ostida ezildilar misrliklarning adolatsiz munosabatlariga chidadilar jabr sitam ostida 400 yil qullikda chekkan oh nolalari egamizga yetib bordi va egamiz ularni muso payg'ambar orqali misr qulligidan ozod qildi va azalda ota bobolariga vada qilgan kanon yeriga olib keldi kanon egamiz marhamatlagan yer edi tuprog'i serhosil sut va asal oqayotgan barakali o'lka bo'lgan xudo isroil xalqini kanon yeriga olib kelishdan qanday maqsad ko'zlagan va qanday niyatda edi bu hazır, kitabı, bab, başlab, mol mulkka xudo bergan barakalarga erishgan isroil xalqi o'zini qanday tutdi keling hozir eremiyo payg'ambarning kitobi 2 bob 7 oyatdan boshlab bir necha oyatlarga to'xtalib o'tsak men sizlarni hosildor yurtga olib kelgandim mevalaridan mo'l hosilidan yenglar degan edim ammo sizlar kelib yurtimni harom qildingizlar mulkimni jirkanch bir joyga aylantirdingizlar ruhoniylar menga intilmaydilar qonun himoyachilari meni bilmaydilar hukmdorlar menga qarshi bosh ko'tardilar payg'ambarlar bal nomidan bashorat qildilar hech narsaga yaramaydigan butlarga ko'ngil bog'ladilar egamiz shunday demoqda men sizlarni yana bir bor ayiblayman. nabiralaringizni ham ayiblayman. g'arbdagi kipr qirg'oqlariga borib ko'ringlar sharqdagi kedarga odam jo'natib bilib kelinglar bunday voqea hech yuz berganmikan biron xalq o'z xudolaridan voz kechganmikan xudolari haqiqiy bo'lmasada ulardan yuz o'girganmikan mening xalqim esa o'z ulug'vor xudosidan voz kechdi qadrsiz butlarga meni almashtirdi ey osmon bundan hayratlangin vahima ichra titragin egamizning kalomi shudir mening xalqim ikkita gunoh qildi ular meni hayot hayotbaxsh suv bulog'ini tark etdilar o'zlari uchun sardobalar qazidilar suvni ushlab tura olmaydigan yoriq sardobalar qurdilar qarang mevalaridan mo'l hosilidan yesinlar barakalaridan bahramand bo'lsinlar deb sizlarni hosildor yerga olib kelgandim deyilmoqda ammo siz kelib yurtimni harom qildingiz mulkimni jirkanch bir narsaga aylantirdingiz deydi egamiz xudovand e'tibor bering xudodan yuz o'girish deganda faqat oddiy yoki past tabaqali odamlarning xudoni hurmat qilmasdan amrlarini oyoq osti qilib undan uzoqlashishlari emas balki jamiyatning hamma jabhalariga shunday muammolar o'z ta'sirini ko'rsatdi hatto xudo yo'lida faoliyat yuritadigan va ma'batda egamizga xizmat qiladigan ruhoniylarni ham xudovand ayiblaydi. ular meni izlamadilar yuzimni qidirmadilar deydi qonun himoyachilari meni tanimadilar adolatsiz ishlar qildilar birovning haqini yedilar pora oldilar g'ariblarni ezdilar yetimlarni xor qildilar to'g'ri kishining yonini olmadilar hukmdorlar menga qarshi bosh ko'tardilar payg'ambarlar but xudosi bal nomidan bashorat qildilar hech narsaga yaramaydigan butlarga ko'ngil qo'ydilar deydi parvardigori olam barhayot xudodan uzoqlashish iymonni yo'qotish butun jamiyatga tarqalgandi isroil xalqi xudodan qo'rqish nimaligini bilmas edilar ular ikkita katta gunohga qo'l urdilar deydi xudovand meni hayotbaxsh suv bulog'ini tark etdilar o'zlari uchun sardobalar qazidilar suvni ushlab turolmaydigan yorug' sardobalar qurdilar deydi barhayot xudodan o'zlarini barakalaydigan hayot beradigan egasidan yuz o'girib boshqa xudolar tomon ketdilar e'tibor qiling xudoning g'azabini nima qo'zg'adi boshqa millatlarni borib ko'ringlar atrofdagi o'lkalarga odam jo'natib bilib kelinglar biron xalq o'z xudolaridan voz kechganmikan o'zlarining xudosiga qarshi chiqqan undan yuz o'girgan millat bormikin ularning xudolari haqiqiy bo'lmasa ham toshdan yog'ochdan qilingan but sanamlar bo'lsa ham ulardan yuz o'girganmikin aksincha butparast xalqlar but xudolaridan qo'rqib ularga itoat qiladilar sig'inadilar ammo mening xalqim ulug'vor xudosidan hayot suvining bulog'i bo'lgan mendan voz kechdilar o'zlaringizga suv ushlab olmaydigan sardobalar qazdingiz deydi egamiz qarang isroil xalqi qanchalik xudodan uzoqlashgan undan qo'rqish nimaligini unutgan barhayot xudodan qo'rqmaydigan xalq qanday ahvolga tushdi bunday ruhiy tubanlashish natijasida nima bo'ldi qashshoqlik adolatsizlik poraxo'rlik yolg'on zinokorlik takkaburlik bularning bari isroil xalqining hayot tarziga aylangan edi umuman axloq jihatidan yaxshi deyishga arzugilik hech narsasi qolmagan edi xalqni tavbaga chaqirish ogohlantirish o'rniga xudoga xizmat qiladigan ruhiy cho'ponlar payg'ambarlarning o'zlari gunoh botqog'iga botdilar yerimiyo payg'ambar esa ularning haqiqat yo'liga qaytishlarini tavba qilishlarini ularga egamizning g'azabi yog'ilajagini vas qilardi yerimiyo payg'ambarni kaltaklab zindonga tashladilar azob berdilar tinch yashashiga imkon bermadilar soxta payg'ambarlar bal xudosi nomidan bashorat qilib oldinda bizni farovon gullab yashnayotgan hayot kutmoqda shoh hazratimizning joni siqilmasin kelajagimiz porloq o'lkamiz osuda hayot kechiradi deb yolg'on so'zlar bilan xalqni ham shohni ham soxta bashoratlarga ishontirishardi ammo isroil xalqining kelajagi juda dahshatli bo'ldi yeremiyo payg'ambar kitobini o'qiganingizda xalqning ko'rgan boshiga tushgan azoblarni o'zingiz chuqurroq bilib olasiz ey isroil senga yo'l ko'rsatgan xudoni tark etding shu qilmishing bilan o'z uz boshingni o'zing yeding isroil xalqining boshiga tushgan azoblar ular barhayot xudodan yuz o'girgani sababli keldi o'z boshingni o'zing yeding deydi yerimiyo payg'ambar haqiqatdan ham shunday odamlar xudodan yuz o'girgani uchun undan qo'rqishni uni hurmat qilishni so'ziga quloq tutib ko'rsatgan yo'lida yashashni tanlamaganlari uchun o'zlarining boshiga o'zlari balo keltirishdi qabihliging o'zingning boshingga yetadi xiyonating seni mahkum qiladi egang xudoni tark etganing na qadar yomon va alamli ekanini ko'rib bilib qo'ygin sen mendan qo'rqmas ekansan demoqda parvardigori olam rabbiy egamizga xiyonat va qabihlik qilish na qadar yomon va alamlidir boshqa xalqlarda kuzatilmagan hatto og'izga olinmagan gunohlar isroil xalqi ichida bo'ldi shuning uchun ham xudovand aytayapti: ey osmon bundan hayratlangin va hima ichra titragin shu kunga qadar isroil tarixida hech bunday qabihliklar bo'lmagan edi ammo gunoh jazosiz qolmas gunohning jazosini tortib isroil xalqi boshqa xalqlar bilan ketma ket kurashib yashadi dushman isroil ustiga bostirib kelaverdi yurtni boshdan oyoq xonavayron qildi shohning butun oilasini o'g'illari qizlarini qilichdan o'tkazdilar shohni esa ikkala ko'zini o'yib olganlaridan keyin o'zlariga qul qilib olib ketdilar dushman isroilning barcha ibodatxonalarini buzib yer bilan yakson qildi shahar devorlarini qulatib xarobaga aylantirdi Yeremiya payg'ambarning bashorat qilib aytgan so'zlari nuqtama nuqta amalga oshdi bu balolar egamizdan qo'rqishni tanlamagani takkaburligi uchun isroil xalqining boshiga tushdi ammo bularni ko'rib xudovandning o'z xalqiga qalbi og'rirdi qarang xudovand nima deydi ey isroil sen ancha oldin bo'yin turug'ingni sindirgan eding ko'p vaqt oldin kishanlaringni uzgan eding senga xizmat qilmayman deb aytgan eding har bir baland tepalikda butlarga sajdada etding har bir yashil daraxt ostida fohisha fohishaday yotding men seni a'lo tokday ekkan edim sen eng sara urug'dan paydo bo'lgan eding nechun endi aynib qolding nega yovvoyi tokka aylanib qolding sen o'zingni ishqor bilan ishqalasang ham ko'p sovun ishlatib o'zingni yuvsang ham aybdorlik tog'laring ketmaydi bular doim ko'z o'ngimda bo'ladi egamiz Rabbining kalomi shudir shunday ekan qanday qilib bulg'anmadim deb aytasan nega balga sig'inmadim deysan vodiyda qilgan ishlaringga qara qilgan qilmishlaring haqida o'ylab ko'r sen xirsi qo'zigan ona tuyaga o'xshaysan o'zingni u yoqdan bu yoqqa urasan ey isroil boshqa xudolarning ketidan yuguraverma chorig'ing yirtilguncha tomog'ing quriguncha ular ketidan yuguravermagin lekin sen shunday deding gapirganing befoyda axir men o'sha xudolarni sevib qoldim ularning ketidan bormasam bo'lmaydi xo'sh o'zlaringiz uchun yasagan xudolaringiz qani kulfat chog'ida sizlarni qutqara olsa kelsin ey xalqim seni jazolaganim zoyi ketibdi sen baribir gapimga kirmading nechun xalqim endi ozodmiz oldingga qaytib bormaymiz deb aytadi egamizning xalqi mana shunday ahvolda edi xudovand ularga ancha oldin bo'yinturug'ingni sindirgan eding ko'p vaqt oldin kishanlaringni uzgan eding senga xizmat qilmayman deb aytgan eding menga hurmat bildirmading har bir baland tepalikda butlarga sajdada qilding har bir yashil daraxt ostida fohishiday yotding xalqim isroil menga xiyonat qilding deydi sendan umidim boshqa edi men seni a'lo tokday ekkan edim sen eng sarra urug'dan paydo bo'lgan eding nechun endi aynib qolding nega yovvoyi tokka aylanib qolding bu juda achinarli holat buyuk rejamni amalga oshirishni o'ylab ezgu niyat bilan o'zimga ajratib olgan xalqim seni a'lo tokday ekkan edim sen eng sarri urug'dan paydo bo'lgan eding sizlarni tanlab oldim yaxshi narsalarni kutdim ammo aynidingiz yovvoyi tokka aylanib qoldingiz deydi ularga xudovand yog'ochdan o'zingiz uchun but sanamlar yasadingiz sig'inish uchun toshdan xudolar yasadingiz ularga sajdada qildingizlar nomiga qurbonlik keltirdingiz yog'och butlarga sen mening otamsan dedingiz toshga tuqqan onam sensan meni dunyoga keltirgan sensan deb aytdingiz bu hech kim ko'rmagan buyuk razolatdir xo'sh o'zlaringiz uchun yasagan xudolaringiz qani sizlarni kulfat chog'ida qutqara olsa kelsin ular sizga yordam qila oladilarmi albatta qila olmaydi agar bo'lib o'tgan voqealarning nihoyasiga qarasak bud sanamlar o'zlari sig'ingan xizmat qilgan xudolarining hech qaysisi isroil xalqiga najot bera olmadi. butun isroil yurti xonavayron bo'ldi dushmanga taslim bo'ldilar asir qilindilar azob uqubat tortdilar ammo ularga madad beruvchi topilmadi xudo ularni tavbaga chaqirgan edi keling tavba qiling yo'lingizdan qayting mening oldimga keling mendan nima yomonlik ko'rdingizki yuz o'girasiz mening huzurimda mening himoyam ostida men bilan murosada yashagan davringizda menga sajda qilganingizda yomon kun ko'rganmidingiz ammo xalq unga shunday javob beradi endi ozodmiz oldinga qaytib bormaymiz xalq ozodlikni talab qildi kimdan ozod bo'lmoqchi edilar erkinlikni ozod bo'lishni istadilar xudoning huzuridan xudoning barakalaridan xudoning panohidan egamizning ularni har tarafdan qurshab olgan himoyasidan erkin bo'lishni istadilar nima uchun bu yerda qanday ozodlik haqida gapirilmoqda ular sajda qilish uchun o'z qo'llari bilan but sanamlar yasadilar xudodan ko'ra ko'proq o'sha butlarga topindilar ularning sha'niga qurbonlik keltirdilar hammasining bitta sababi bor ular o'ylagan erkinlik bu o'zlarining gunohkor havaslariga xizmat qilish gunohkor ehtiroslarini qondirish uchun erkin bo'lish edi yuqorida aytib o'tganimizdek buzuqlikda yashash va o'zlarini buzuq yo'llarga bag'ishlash uchun tirik xudodan qochdilar undan yuz o'girdilar sening huzuringda qolsak amrlaringga bo'ysunib sendan qo'rqib yashasak o'z istaklarimizni qondirish uchun ozod bo'lolmaymiz biz ko'nglimiz tusaganini qilish uchun erkin bo'lishni istaymiz deb isroil xalqi barhayot xudoni tark etdi va butlarga sajda qilish yo'lini tanladi bud sanamlar soxta xudolarning esa gunohni fosh qilish uchun na tili na muqaddasligi va na qonun qoidalari bor edi xuddi o'zlari kabi o'lik edi qanday gunoh qilsalar ham bud xudolar ularni ayblamaydi solihlik yo'lida yashanglar demaydi xalqning qalbi buzuqlikka to'lishi mana shu kabi tubanliklarga olib keldi xudo ularga mening huzurimga keling menda bo'ling men sizlarga qanday yomonlikni ravo ko'ribman deganida endi ozodmiz oldinga qaytib bormaymiz deb javob berishdi xudo shunda ham isroilga tomon qo'llarini cho'zib turardi ularni o'ziga qaytarib olib kelishni istardi xalqim tavbaga kelsin deb ularga qancha tanbeh berdi ogohlantirdi erimiyo payg'ambarning og'zi ila xalqiga ko'p marotaba yuzlandi ammo xalq to oxirigacha egamizga quloq solmadi oxirigacha fosiq yo'llaridan qaytmadilar gunoh qilishda barhayot xudoni qo'yib but sanamlarga topinishda davom etdilar <laughs> hurmatli yurtdoshlar isroil xalqining ahvoliga o'xshash oh holatlar bizning davrimizda ham yo'q emas odamlarda xudoga bo'lgan iymon yo'q xudodan qo'rqishni tanlamaydilar kishi yoshligida sog'lig'i puli mol dunyosi borligida gunohlariga tavba qilmay yashaydi oxirgi nuqtagacha buzuqlik qilishda davom etadi ko'ngli tusaganini qilib yashaydi bunday qilish ya'ni tirik xudodan yuz o'girish xudoning irodasini bajarish o'rniga o'zingiz sevgan tanlagan narsalarni oldingiz surish sizga ham ma'lum vaqt huzur bag'ishlar ammo topganingizni sovurib yoshlikdagi kuch g'ayratingizdan ayrilganingizda umr bo'yi qilgan jinoyatlaringiz sizni shunday og'ir yuk bo'lib bosadiki qilmishingizga pushaymon bo'lib xudoni izlashga tushasiz xudo esa o'sha payt sizga qilgan ishlaringizga qarang qilgan qilmishlaringiz haqida o'ylab ko'ring xo'sh o'zlaringiz uchun yasagan xudolaringiz qani kulfat chog'ida sizlarni qutqara olsa kelsin deydi ammo men sizga aytaman hech qayerdan sizga najot kelmaydi o'zingizga but qilib sanaganlaringiz boringizni joningizni mol dunyoyingizni yib bitkazadilar boshingizga og'ir kun tushganda ilgari birga yeb ichib ulfatchilik qilgan siz uchun hamma narsaga aylangan do'stlaringizning hech biri kelmaydi so'nggi damda siz uchun barhayot xudoning huzuriga kelishdan tavba qilishdan boshqa yo'l qolmaydi xudo isroil xalqiga shunday deydi egamiz shunday deb aytmoqda ey bevafo isroil menga yuz bur endi men senga g'azabimni sochmayman men rahmdilman sendan to abad g'azablanmayman egamizning kalomi shudir yeremeya payg'ambar kitobining yana bir joyida egamiz shunday degandi bir odam xotini bilan ajrashdi deylik agar xotini borib boshqasiga turmushga chiqsa oldingi eri uni qayta nikohiga olishi mumkinmi mü? bunday bema'nigarchilik yurtni harom qilib yubormaydimi ey isroil sen ko'p o'ynashlar orttirib fohishalik qilding endi qaysi yuz bilan oldimga qaytib kelmoqchisan kechirimga va sevgiga boy xudovand yana o'zining buyuk marhamati rahimdilligi bilan xalqqa yuzlanadi xudo uchun qanchalik og'ir bo'lsa ham u o'zini o'zi inkor qila olmasdi chunki bu xalqni egamiz o'ziga ajratib olgandi ibrohimga qasamiyot qilib aytgan so'zini sening zurriyotingni barakalayman ular mening xalqim bo'ladi men ularning xudosi bo'laman degan so'zini unutmagandi isroil xalqi qanchalik gunohkor bo'lmasin ulardan yuzini burmadi yuqoridagi xudovandning misoliga e'tibor bersak bir odam xotini bilan ajrashdi deylik agar xotini borib boshqasiga turmushga chiqsa oldingi eri uni qayta nikohiga olishi mumkin bunday bema'nigarchilik yurtni harom qilib yubormaydimi butun xalq o'sha odamning ustidan kulmaydimi albatta kuladi bu katta sharmandalik ey isroil sen ko'p o'ynashlar orttirib fohishalik qilding menga bevafolik qilding shunday bo'lsa ham endi men senga g'azabimni sochmayman men rahimdilman, marhamatga boy xudoman huzurimga kelgin deydi xudovand bu naqadar buyuk inoyat egamiz xalqiga tomon yana qo'lini cho'zmoqda seni jon jon deya o'zimga farzand qilib olgan bo'lar edim senga ajoyib yurtni sovg'a qilgan bo'lar edim xalqlarning eng go'zal mulkini senga bergan bo'lar edim meni otajonim deysan deya niyat qilgan edim mendan hech qachon yuz o'girmaysan deb o'ylagan edim ammo ey isroil menga bevafolik qilding sen eriga xiyonat qilgan ayoldek bo'lding deb aytmoqda egamiz yap yalang qirlar uzra fig'on eshitilmoqda isroil xalqi dodu faryod solmoqda zotan ular haq yo'ldan ozgan edilar o'zlarining egasi xudoni unutib yuborgan edilar ey sadoqatsiz farzandlarim orqaga qaytinglar bevafo qalbingizga men shifo beraman sizlar shunday deysizlar mana oldinga qaytyapmiz axir egamiz xudo sensan ammo xudodan yuz o'girib unga sadoqatsizlik qilib isroil xalqi faqat o'zini qiynadi azob uqubatlarga giriftor qildi farzandlariga nevaralariga oilasiga yashayotgan yurtiga yomonlik keltirdi Bir hayot xudodan uzoqlashgan xudo o'rniga but sanamlarga topingan isroil fosiq ishlar qilib boshdan oyoq gunohga botdi oxirida xuddi olovdan o'tgandek hamma narsasi yonib kul bo'lgach yana egasi bo'lgan xudovandga qaytishga qaror qildi agar e'tibor bergan bo'lsangiz birinchi qadamni xudoning o'zi qo'ydi ey sadoqatsiz farzandlarim orqaga qaytinglar bevafo qalbingizga men shifo beraman ey isroil menga bevafolik qilding egangiz xudoni unutib yasama butlarga sajda qildingiz men gunohlaringizdan o'taman keling tavba qiling menga yuzlaning bevafo qalbingizga shifo beraman sizni yana yuvib tozalayman poklayman ayb gunohlaringizdan o'taman yana xalqimni o'zimga qabul qilaman deydi xudovand biz vas qiladigan xushxabar ham ana shunga asoslanadi barcha gunoh qilgan va xudoning ulug'vorligidan mahrum deydi kalom insoniyat gunoh sabab xudodan uzoqlashdi undan yuz o'girdi ammo egamiz xudo bizni hali gunohkor ekanimizda bizning gunohlarimiz uchun o'zining yagona o'g'li iso masihni berish orqali o'z sevgisini namoyon qildi xudovand iso masih orqali yana biz tomonga qo'lini cho'zdi menga dushman bo'lsangiz ham siz uchun yagona o'g'limni qurbon qildim u sizning gunohlaringiz uchun o'ldi insoniyat menga qarshi va bir birlariga qarshi qilgan barcha gunoh va jinoyatlarni iso masihning muqaddas qoni yuvdi endi esa keling men yuborgan xaloskorga iymon keltiring iso masihni xaloskoringiz va rabbingiz sifatida qabul qiling yana mening xalqim mening o'g'il qizlarim bo'ling deb egamiz qo'lini cho'zdi xudoning marhamati va rahm inoyati bizning tushunchalarimizdan o'y fikrlarimizdan ongimiz bilan fahmlaydigan darajadan ancha yuksakdir xudoga necha bor bevafolik qilgan bo'lsak ham u gunohimizdan o'tdi kechirim olgandan keyin qanday yashashimiz lozim iymon bilan yashashimiz lozim xudoning hukmidan abadiy do'zaxdan xalos bo'lganmiz endi najot topganlar kabi kun kechirishimiz zarur xudodan qo'rqib yashashni tanlaylik chunki xudodan qo'rqish donolikning boshidir xudodan qo'rqadigan kishi nima nimaiki qilsa donolik bilan qiladi unday kishi hech qachon o'z yo'lida qoqilmas sulaymonning hikmatlaridagi so'zlarga e'tibor bering egamizdan qo'rqish mustahkam qal'a farzandlariga ham o'zi panohdir egamizdan qo'rqish hayot manbaidir u o'limdan qutqaradi xudodan qo'rqish yo'limizga shayton qurgan tuzoqdan xalos qiladi bizni ogohlantiradi egamiz o'zidan qo'rqadiganlarga mol davlat va hurmat ehtirom mustahkam sog'liq va uzoq umr berib ko'nglini to'yg'izadi deydi dono sulaymon najot topgan iymonli birodarlarim rabbimizdan aslo yuz o'girmang hech qachon rabbimizning huzuridan uning panohidan chiqib biz erkinmiz ozod insonlarmiz o'zimiz xohlagandek yashaymiz deb o'z boshingizga balolarni keltirmang insonning tana ehtiroslari buzuq tabiati manmanligi takabburligi, to'ymas ko'zlari uni to'g'ri yo'lga boshlamas bu kabilarni boshidan o'tkazgan kishilarning xon va shahzodalarning hayotiga e'tibor qiling ularning oxiri qanday bo'lgan ekan ularning bol hayoti nima bilan yakun topgan ular hayotining oxirida xudovanddan panoh istaganlar shuning uchun egamizdan yuz o'girib o'z boshingizga o'zingiz muammo keltirmang xudovanddan qo'rqib yashash yo'lini tanlang